janoblar. Assalomu alaykum, mehrli ko'zlar. Sizning bilan yana birgalikda biz Qattaqo'rg'on tumani Andoqdamiz. Demak, Jaloliddin otamizni tavallud ayyomlar shukronalik kunlari bilan birgalikda Feruza onajonimizga ham muborak bo'lsin. Bugun bu tabrik Vladivostokdan Riyosiddin akamiz olib esa barcha farzandlar nomidan. Siz bilan birgalikda kim ichkariga hamlarga quvonch ulashamiz. Assalomu alaykum. Tongdan chiqqan quyoshga assalomu alaykum. Ota, ona qardoshga assalomu alaykum. Qushlarning qo'nishiga, lolalar yonishiga, el parvar har kishiga deymiz xush kalam bilan. Assalomu alaykum. Biz bugun mana shunday foydali dargohga qadam ranjida qilayotganmiz. Jaloliddin otamizni, Feruza onajonimizni izlab yuribmiz. Agar adashmagan bo'lsa manzilda, bitta do'st qarsagilar bilan davramizga taklif qilib qoladi. Assalomu alaykum. Jaloliddin usta sizmi bo'lasiz? Bugungi shukronalik kuningiz muborak bo'lsin. Feruza onajon, sizning qalblaringiz quvonchlarga to'lsin ilohim. Agar adashmasak, bugun jumojon tavallud ayyomi. Xuddi to'yga o'xshab turibdi. To'rtta o'zbek yig'ilsa, o'zbegimning xonadonida to'y bo'ladi deyishadi. Bugun bilasizmi, kim tomonidan sizni tabriklab keldik? Bilmaymiz. Faqat syurpriz bor ekan, ana syurprizu, mana syurpriz, o'sha syurpriz biz bo'lamiz. Bugun sizga Vladivostokdan alangali salomlarni, sog'inchdan guldastalarni yasab, G'iyosiddin akamizni nomidan, qolaversa, barcha farzandlaringizni nomidan muborakbod etgani keldik. Otamni tug'ilgan kunlari yo'q, lekin onajonim uchun bu mening onam qo'shig'ini aytib bering deb iltimos qilganlar, kelinglar mehmonjonlar, bir qo'linglar bo'sh bo'lsa, aziz otamizni onamizni umrlari uzun bo'lsin deganlar, bitta gulrang qarsaklarni qarsillatinglar. Onaginam senday yaqin do'st yo'q ekan, mehringga ko'p umuman gap so'z yo'q ekan. Sen qilgan bu duolaru tilagingni oldida bosh egaman sof yuragingni. Qani bitta mo'jiza ro'y bersa edi, yo bir sehr qo'llarimdan kelsa edi. Ona jonim ko'zlaringdan nur bo'lardim, mehribonim yo'llaringda gul bo'lardim. Meni boqqan qo'llaringdan keng bir o'pay. Bag'ringga bosh qo'ysam g'amlar chekinadi, yuragimdan g'am alamlar to'kiladi. Qani bitta mo'jiza ro'y bersa edi, qo'llarimdan kelsa edi. Ona jonim ko'zlaring aziz otajon, bilasizmi bugun sizga farzandlaringizdir izhorlarni qanday izhor qilishdi? Dedim
дүниеге келген күніміздің ол. Халал. Халал темір пырлары қолынып қуатлап, бізді пешоны терлер білен бақтылар. Бір олдан кем қымадылар. Оның үшін. Оның есі 9 ай вүжудыды сақылар. Дұға қылып, бейдор түрлерінің ұтқызып, әлелер әйттілер. Илахым ғұмырлары сүйеді болсын. Токи дүния бар бақтымызге аман болсынлар. Асылда, оқыбаттан сөз ашкенде діл қашыланса, оқыраттан сөз ашкенде көз яшыланса, дәбірілерді пылдарлықтан кеп башыланса, отам, анам, бар деп, бай деп емес, бар деп қуаныма. Оттамас, түйедамас, майлы юрайып пиода. Пылдар болсам, эй банделер, бұ дүниода, отам, анам, бай деп емес, бар деп қуаныма. Бұларды барлықларына ұзы, бізді дәулетіміз, ғұрурымыз, савратымыз деділәр. Әлбәтті, Aziz dede canımız, ana canımız uçun kança kılsaya kılgellerimiz kiyam. Çünkü onlar bizni şu kılge git kazıp koydular. Rüzgarlı kıldılar, oyleli kıldılar. Bir minnet baleli çakali kılıp şu günü, şu günü yönetkenden sorap durdular. Aziz dede can, aziz ana can. Bugün Soçingizge çıkan kuravlar uçun. Gülgün gizinizde aciller bizep durup da aciller uçun. Ve elbette kadok kulleriz uçun. Bilir bilmeyi dilinizde avurduk koygen bozay. Biz farzatlar izni keçirin ota, keçirin ona. Bu sofrada yürümüz. Bugün, mümkün bugün değil de şükranalik kulingiz bile sizi mübarek bat yeterdik. Dikabr ayına 11. senesi de padere büzülük varım sacda gâhım. Devletim, otocuğunum, kıblegahımda tevallut ayyamı bulsa, demek 22. de onu canımda, validem de tevallut ayyamları dediler. Kelime iltimaz, bana canım, sulku sizden maalesef çıkardım. Bilesin, aziz otocuğum, aziz onocuğumuz uçun, iki mısır şiir okuyayım dediler. Dedeciğim, onocuğum, olay uzun yürekliğiniz kayhulsun. Madam mening yo'llarimda intizorim. Sog'indim menda de jonim. Ona jonim ko'zlaringiz kulg'usin. Mendan olis, olisdagi mehribonim. Ko'ksim to'lsa, ko'zlarimda yoshlar oqib. Bugun termolaman, termolaman suratingizga mungli boqib. Rayhonlarni chakkasiga qolgan taqib, rayhonlari onajonimga yarashgan sog'indim men onajonim, sog'indim men badajonim. O'z yurtingdek bo'lmas ekan olis makon, yuragingni ezar ekan sog'inch yomon. Qanot qoqib borsam qani shu uy tomon, uylarimning farishtasi ko'rki doim sog'indim men otajonim. Ona canım. Nasip, nasip etse hali zaman kele durma. Ota canımla, ona canımla dualarını ola durma. Hizmatlarını kılıp, canım fıda kıla durma. Kuzu gırgın kutarı beni, iki mihribamım. Sağındım ben ona canım, sağındım ben ota canım. Var ileride şükür, devletimiz sessiz, cennetimiz sessiz. Yaşayam sizge, farzat kıldı Hudayim. Şunday otanı, şunday onanı farzatı ekelliğimizden biz fakirlenemiz. Bana kadrımam bütün, kadrımam tek. Çünkü bedemden boyum. Bana bolam digoçu, bedecuanım var. Kırkı iyilikke kirsemem dua kılıp sıra göçü, ona canım suyen çıtabım var. Varlar geçkör, onurları ziyada bulsun diye. Şimdi çırağı bir iskallar bugün, rüyasıdır hakemiz, hem de barca farzatlarıyız, kızlarıyızdan olmadan idi. Bitti bir ders kastı giyilem kastılasın ezle. Elbette bugün, Celaluddin otamızga iki dünya saadet-i hamrah bulsun. İlahım, onurları uzun bulsun,
rizqlari butun aziz boshlari omon bo'lsin. Tog'lari tog'lardan da baland bo'lsin. Timur pirlari qo'llab yursin. Muhammad payg'ambarimizga ummat bo'lsinlar. Allohni suygan bandalardan bo'lsinlar. Bugun 60 yoshni qarshi olib turibdilar. Inshaalloh 70lardan o'tsinlar. Ona jonim bilan 80da sakrasinlar. 90da to'qnashib 100 bilan yuzlashsinlar. Sevib-sevilib bizga hamisha o'rnak bo'lib, ibrat bo'lib. Nabira ibrat-chibralar qurshovida piru badavlat bo'lsin deya niyat qildilar. Va albatta yer yuzidagi eng oliy ne'matlardan biri muqaddas Qur'oni Karim kitobimiz. Ushbu kitobni tuhfasi bo'lsin. Ilohim, bilasizmi, niyat qilindi, 5 mahal namoz o'qiydilar dadam. Ona jonim bilan shu Qur'on kitoblarini tarjimasini, Qur'oni Karimni mashhur suralar fazilati kitobini tanlagan ekanlar, dadam bilan onam ham kirilcha, ham arabchasini o'rganib, inshaalloh Baytullohni, Ka'batullohni ziyoratlarga borsinlar. O'sha yerda tavoflar qilib, ibodatlar qilsinlar u. Zamzam suvlardan ichganlarni ko'rsak, biz demak farzandlik burchini ado qilgan bo'lamiz. Borishlariga sababchi bo'lsak esa, ularning qarzini mingdan birini o'tagan bo'lamiz dedilar. Ilohim umrlari uzun bo'lsin, ularni ham yaratgan o'zi panohida asrab, karomidan kam qilmasin. Aziz otajon, aziz onajon, bilasizmi? Nafaqat bu sovg'alar, hali ayvonning tagida turgan chiroyli mebellarimiz bor-a? Bugun erta sahardan qabul qilib oldingizmi? Farzandlariga sizga atab qilingan chiroyli sovg'alarimiz, yotoqlarimiz, ya'ni yotoq deyiladi-ha o'zbekchasiga. Devonlarimiz yaxshi kunlarga buyursin ilohim. Mazza qilib farzandlarni baxt ehtimol kamolini yaxshi kunlarda rohatlanib, rohatda ko'ringlar deya niyat bildirdik. Endi aziz otajon, aziz onajon, bilasizmi? Har bir ota borki, ona borki, faqat farzandim deb yashar ekan. Shunday ekan, aziz otajon, keling, bugun sizga Vladivostokdan alangalik salomlarni yo'llagan. Mehrlarni qo'shib sog'inchdan guldastalarni onajonimizga yetkazgan Yosiddin akamiz. Qolaversa, ularning ahli ayollari, qizlaringiz, kuyovlaringiz, barcha farzandlaringizni shaniga shu qalbingizdan kechayotgan kechirmalarni bildirib qo'yasiz. Shu 72 tomirdan ip kelayotgan niyatlarni, duolarni bir so'z bilan aytganda, dildagi izhorlarni, nomalarni bildirib qo'yasiz. Sizni bugun ular primoy efirlarimizda tomosha qilib turibdilar. Keling, buni menga berasiz. Marhamat. Avvalambor hammaga sog'liq, salomatlik. Shu yerdagi bolalarimiz omon bo'lsin. Qizlarimiz, kelinlarimiz ham, o'g'illarimiz doimo sog'-salomat bo'lsin. Meni izzat hurmat qilib, ayasini meni shuncha ulug'lab qildi. Doim sog'-salomat bo'lsin. Bu yerdagi meni nevaralarim ham, kelinlarim, qizlarim hammasi. Men ushbu yangi kelinni ham chaqirib kelib turibman. Tarbiya agaligi ulug'larimiz bugun hammasi birgalikda shu hammaga sog'liq salomat bo'lsin. Boshida birga boshchi bo'lib turaverik. Ey rahmat aziz otajon, bilasizmi? Ozgina cho'g'ikan bo'lib qoldida. Shu sizni tomosha qilib turgan Qiyos akamizga ham onajonimiz nimadir demoqchi bo'lib turibdilar. Keling, kamini to'ldirib yuboradilar. Duolari onani duosi hamma narsaga qodir deyishadi. Duolari ilohim farzandlarni asrab, avaylab, boshlariga toj bo'lib yursin. Marhamat. G'iyos Guljohon, sevara dilpiz, Rahima, kuyovlarim, hammalaringga rahmat. Bolalaringga shukr. Kesilaman kelib hammalaring uylaringda to'ylatinglar.
Bolang baxtlar ekan, hammang sog'inglar. Rahmat. Takal ras qarsa gelar yetishmayapti-da. Shu tilaklar ijobati uchun. Endi aziz onajon, aziz otajon, bilasizmi? Dadam bilan onam bu bularga juda ham moslar. Hech oilada baqir-chaqir bo'lmagan. Bulardan biz ibrat olganmiz, hikmat olganmiz. Lekin shu bugun niyat qildik. Bular uchun maxsus tortlarni yasadik-ku. Bu mening onam deb yozdik. Aslida ona jonimizni yaxshi qarab avaylab, biz shu kunga yetkazib qo'ygan davlatim otajonim yozgan bo'lardi-yu. Lekin shirinlikni ona jonlar yaxshi ko'radi deb, bu mening onam yozilgan maxsus tortlarimiz shukronalik dasturxonlarni bezab tursin deb, bitta g'ildiras qasiyalardan topshirib qo'yamiz. Albatta sehrli shoh chiroqlarda birgalikda uchrashasiz. Ana birgalikda uchrashasiz. Ilohim hayot shamillarim xuddi shunday. O'chmaydigan bo'lsa, tilagimiz o'chmasin, yongan chiroqlaringiz hamisha porlasin. Shashmoy chiroqlaringiz, nabira kabi, nabira ivara chevaralarni rohatini kamolida, iqbolini baxtini ko'rib yuringlar. Ko'rganlaringizda hamisha ko'zlaringiz quvonsin deya niyat bildirdik. Endi aziz onajon, aziz otajon, bu chiroyli sovg'alarni halollamasak bo'lmaydi-da. Bir davramızda çıralı şok yerlilerimiz bulsun o, davramızda bir kubordan çıkıp, otamız bilen ona canımız yakınlarına kurşağı da oynasınlar. Hani şok yerlilerimiz ota onamız için? Bir geride. Ay siz bana bir geride oynasınlar. Uyum kılgıdan yaratken Allah'ım ayırmasın.
aziz onajon, qanday o'tamiz? Keling, ota yo'llardan turib oling. Hali ruxsat bermadingiz sizga. Mayli, kim bo'ling. Aziz onajon, bilasizmi, bugun qoshingizga chorlangan kelin qizlarimiz ham qo'sh shaqarib baxtli bo'lsinlar, ilohim. Bo'ynalardagi tilla zanjir simlari uzilmasin. Ayya, mumkin bo'lsa bir xaridlaringiz bilan suzilib beringlar. Kelinlarni xaridlari ham javobda ekan. Hali o'g'illarcha ham vaqt ketib qoladi. Yo'lga mehr bilan boqib milohim. Qo'sh beshiklar nazib etsin xudoyim. Modam baxting butun bo'lsin kelinchak. Mahsul mahsul allalar aytib, bir yildan so'ng alla bolamlar deb oltin beshiklarni tebratib, onalik baxtiga muyassar qilsin yaratgan Allohimiz. Baxtli bo'lib qo'sha qarsinlar. Endi aziz otajon, aziz onajonimiz, bugun G'iyosiddin akamizni, kelinoyimizni, qizlaringizni, barchalarini, farzandlarini, yaqinlarini, tabriklarini qo'limizdan kelganicha yetkazishga harakat qildik. Agar yetkaza bilgan bo'lsak, bilingki, biz oldimizga qo'ygan maqsadga to'la-to'kis erishdik. Ular bilasizmi, aytdilarki, ota-ona aslida ikki so'z bo'lar ekan. Birlari qo'shuq, birlari ko'z bo'lar ekan. Ular o'zini o'ylamas. Farzandlari tinch bo'lsa, baxtli bo'lsa bas ekan. Shunday ekan, bizni faqat baxtimizni, sog'lig'imizni tilab yashagan dadajonim, onajonim uzoq umr ko'rsinlar. Davr-davronlarda sursinlar. Hoji ota, hoji onajon bo'lsinlar. Nabiralarni kamonini ko'rsinlar. Yuzga kirsalar ham xuddi shunday turishlari, yurishlari o'zgarmasin. Aman bo'lsinlar dedilar. Kelin qizlar rahmat, baxtli bo'linglar, o'sha qaringlar. Edi aziz onajonlarimiz, sizga bugun musofirda Vladivostokdan alangalik salomlar, tabriklarni yetkazdik. Sizga yetkazmoqchi bo'lganlarimiz shu edi. Ilohim, otaga onaga qilinganini ajrini yaratgan Allohim bersin u. Qaytar dunyoga, qaytkeligini qilsin. G'iyosiddin akamizni, barcha qizlaringizni, farzandlarni baxti iqbol kamoli bilan yaratgan siylasini shu kunlarni ko'rib faqat quvonib quvonib ko'zlaringiz quvonchdan porlab yursin. Xayr demaymiz azizlarim. Aman bo'linglar. Yaxshi kunlarda diydorlashni yaratgan nasib etsin. Yana bir bor shukrona bi oringiz muborak bo'lsin. Thank you.